Бүгінгі пандемия шарайтыда тибет муасыларны зарур техника василар билан таминлашке алохида этибор қаратилибди. Жумладан Фарғона вилоятининг 19-та шахар ва туманларидаги хамда битта вилоят марказидаги тибет бўлимларига санитар транспортлари харид қилиб берилди. Бунинг учун вилоят бюджетидан 1 миллиард 526 миллион сом маблағ ажратилди. Хозир шу ҳақда. Фарғонада mahalliy byudjetdan ajratilgan 1 milliard 526 million so'm mablag' hisobidan 19 ta shahar va tumanlardagi hamda bitta viloyat markazidagi tibbiyot bo'limlariga sanitar transportlari xarid qilib berilmoqda. Farg'ona viloyati hokimligi tomonidan ajratilgan byudjet mablag'lari hisobidan qo'shimcha tarzda 20 ta Damas avtomashinasi viloyatning har bir shahar va tumani tibbiyot bo'limlariga olib berilmoqda. Bugungi kunda viloyatimizda 284 ta sanitar transportlar faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, qaysi hududda bir virusli infeksiyaga gumon qilinganda albatta maxsus kiyingan, oldindan yo'riqnomadan o'tgan va tajribaga ega bo'lgan mutaxassislarimiz maslahat guruhlar bu yetib boradi. O'sha joyda o'zida holat o'rganiladi va ko'rsatmaga asosan bu gumon qilinayotgan bemorni tegishli davolash profilaktika muassasalariga olib boriladi. Tibbiyot xodimlarimiz maxsus kiyimda, lekin bu transportlar bir vaqtni o'zida ham to'g'ridan-to'g'ri gumon qilingan bemorlarga borilyapti va bir vaqtni o'zida vaqti kelganda zudlik bilan, ya'ni shoshilinch tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan bemorlarimizga ham boryapti. Aynan mana shu kontaminatsiyani oldini olish, ya'ni infeksiyani birinchi odamdan ikkinchi odamga yuqishini oldini olish uchun viloyat hokimligi shtabi tomonidan har bir tumanga alohida mana shu yangi sanitar transportlarini mobil guruhlariga ajratib berilishi belgilandi. Shu kuni Farg'ona viloyatiga Koreya Respublikasida ishlab chiqarilgan dastlabki 4000 dona ekspress test vositalari ham olib kelindi. Koronavirus infeksiyasini aniqlashda vaqt tejamkorligini keltirib chiqaruvchi mazkur vositalar, ayniqsa xalqaro yuk tashish tizimida faoliyat ko'rsatuvchi shaxslar, jumladan avtopoyezdlar haydovchilarini ekspress testdan o'tkazishda qo'l keladi. Chunki ayni kunlarda birgina Farg'ona viloyatining o'zidan bir sutkada 3,5-4 ming tonnagacha tovar mahsulotlari yuk avtomobillari orqali eksport qilinmoqda. Demak, insonlar salomatligini himoyalash bilan bir qatorda viloyat iqtisodiyoti barqarorligini ta'minlashda ham mazkur tibbiy vositalarning o'rni beqiyos. Bu laboratoriya test, ya'ni ekspress testni afzalligi shundan iboratki, bu nafaqat koronavirus infeksiyasini yuqtirganligini aniqlab beradi, balki bu ilgari bu bemor bu kasallikka duchor bo'lganmi, bo'lmaganmi va bo'lgan bo'lsa bu inson organizmida hozirgi kunda antitela bormi yo'qmi va mana shu holatlarni ham ko'rsatib beradi. Eng avvalo biz uchun kerak bo'lgan vaqt tejamkorligiga erishamiz. Har birimizning sog'ligimiz esa avvalambor o'z qo'limizda. Shifokorlar tavsiyasiga qat'iy amal qilingan holda o'z ish joyimiz hamda yashash hududimizda sanitariya qoidalariga rioya etsak, test va sanitar mashinalarga ham hojat qolmaydi.